Mening kızım Mirza Rahimova Nadira Topçubayeva Raygül'dan 2014 yılı 150 ming akça algan. Şeriye Kamalova Nurkan 200 ming algan. Ekosu bolup 350 ming akça bolgon. 2014 yıldan başlap 2016 yılga davır har ayına 52 ming so'mdan protsent төлөгөн. Al ayal algan protsentiga hech qanday raspiska bermеген. Bizi kızlardan 150 ming mine 200 mingge raspiska alıp algan. Bu raspiskani karmap jürüp 2016 yıldan keyin biz töl albay kalar kızım ikkinchi gruppa ilim alıptı. Keyin bir balasını alıp özü nima ketip Türkiye'ye ketedi. Minege degen ayalga akçani ber albay kalar. Keyin u Nurkan'da çok bolot. Bundan keyin akçasını men bu ayal 20-yılı minege berip koy, sotka berip durup menden 700 mingdi u ayal 350 ming akçanı 750 ming kılıp prosenti menen koyot. Sotlar dağı hiç kanday biz karapayım eldi tamanını almadı, şu ayaldı tamanını aldı 700 ming akçanı töledim. Sot atkarıcılar arkalı bar raspiskalar bar meni bergen akçalarımga. Bırak mening kızımı özünü yaşap turgan uyunu kantıp algan bu ayal özünü ötküzüp aldı sut arkalı. Turanam bu ayalga protsentçi ayalga javobgarlik barmı yok mu? Bizga o'xshagan qarapayım el şuntip zulüm körüp kıynalıp jürse bolaverir. Manga o'xshagan adamlar juda köp. 2022 yıl avgustdan beri bu ayal arendaga o'tkazib qo'ygan. Oyiga 8 mingdan o'tkazgan. Mana 1,5 yildan beri arenda o'tiradi. Endi men uyimga men kiramayman. Yer meniki değil, tamamını buzuk çıkıp ketaver deydi. Men qancha buzuk çıkıp ketaverayman. 200 mingga hozir bir sotli yerda ham bermaydi yo. Haqiqat bormi? Go'st registrlar qancha o'tkazib berdi. Qancha ikkita bolasi men ko'chada qolish kerak, bitta ayol. Shu ayolni deb turib meni bola qizimni oilasi buzildi. Eri tashlab ketvordi, shatotini oldi. Menga bunaqa nima emas deb, kerak emas deb. Birdeke desang sut meni tug'ganlarim bar tashrifga bormaysanmi? Bar Qamchiboyga kelib bormaysanmi? Bar palonchiga bar prezidentga bar hech tekka qila olmaysan. Seni qo'lingdan hech tekka kelmaydi. Sen 10 ming so'mga bunday qil. Sen 10 ming so'mga bitta advokatni olib nima qila olmaysan, yo'llay olmaysan. Qirg'izchasi nima deydi? Yo'llay olmaysan sen. Seni qo'lingda hech tekka kelmaydi. Seni hech kim so'ramaydi. To'g'rida so'ramagani shu bo'ldi. Bishkekka bordim, jallodga yozdim, keldim. Hech kim hech narsa demadi. Şu ayol tomoni. Sotlarga men berib qo'yganman dedi. Men jedirib qo'yganman dedi. Nagli aytadi bu xotin. 2021 mayda 60 ming akcha olganmiz. Yanvar oydan keyin yuragim operatsiya bo'lib qolib, ishga chiqa olmay qoldim. 3-4 oy uyda o'tirib, yaxshi bo'lgandan keyin chiqib turib, yana 40 ming men o'zim berdim. 11 ming sherigimga qizi berdi. 52 ming pulni berib qo'ydik. Hozir meni shu kunlarda 230 ming qarz qilib, meni tinchimni buzib, ko'chada ham yurdirmaydi, bozorda savdo ham qildirmaydi. Mana 3 oydan beri bozorga ham chiqmay qo'ydim. Bir narsa desanglar, bozorga kelib urib so'kib, mana non bozorga borsalar, hamma guvoh. Kelib ashada urushib so'kib turib, bir bola desa, qora yerga kirgin, o'ligini ko'rayin, shu urib to'qilmalab urushib ketadi. Pul ber dedi, bermasam nonlarimni ko'tarib ketadi. Vashi bozorga chiqa olmay hozir kerak bo'lsa Navoiylardan ham qarz olib qolganman. Kelib o 20 taga, men 100 so'mlik patirda 20 tani bir kunda olib ketsa 2000 pulim olib ketadi. Uni yo'y nimadan qisqartirmayman, qisqartirsam prosent ko'paytira olaman deydi. Endi qanday qilib kun ko'rishni bilmayman bu xotinning orqasidan men. Oxir mana yurak kasalligi, yuraklardan operatsiya bo'ldi mana shu xotinning orqasidan menchi. 40 ming so'mingizni qachon berdingiz? Bil yoz oyida berdim-da, bo'lib turib to'liq bermadim, naq bermadim, bo'lib 2000 ming qilib turib 40 ming men berdim, 11 ming sherigim qizi naqsana berdi shuni. Prosentni sirtqari berdingiz, bo'lib 2000 ming shuni qisqartirib turib 40 mingni sherigim qiziga 52 ming pulni berib qo'ydim. Biroq 9 oy 12 mingdan to'ladim. Endi Raygulaja, men manaqa sharoitim, kasalman, ko'ryapsiz, operatsiya bo'ldim desa, o'lib qolmaysanmi? Men bilmayman, to'la deylar. Bilmayman, ko'chada kun bermaydi. Ko'chada 10 metrdan ko'rsam qochadigan bo'lib qoldim.